Assalomu alaykum, efirda Axborot 24 dasturi. Bugun O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Turkiya Respublikasi tashqi ishlar vaziri Mavlud Chavusho'glu boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuvda O'zbekiston-Turkiya ko'p qirrali munosabatlarini rivojlantirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari oliy darajadagi muntazam muloqotlar, mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlik rishtalari va strategik sheriklikni yanada mustahkamlash, o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirish va uni aniq mazmun bilan boyitishga xizmat qilayotganini mamnuniyat bilan qayd etdi. Tashqi ishlar vaziri Mavlud Chavusho'g'li samimiy qabul uchun O'zbekiston prezidentiga minnatdorlik bildirdi hamda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning salomi va samimiy tilaklarini yetkazdi. Suhbat chog'ida 2020 yil fevral oyida Anqara shahrida o'tgan strategik hamkorlik kengashining davlat rahbarlari darajasidagi birinchi yig'ilishda erishilgan kelishuvlarni amalga oshirish hamda navbatdagi sammitni mamlakatimizda o'tkazishga tayyorgarlik ko'rish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Savdo-iqtisodiy sohada hamkorlikni kengaytirish, jumladan Turkiyaning yetakchi kompaniyalari ishtirokida mamlakatimizda yangi investitsiya loyihalarini tayyorlash va amalga oshirish muhimligi qayd etildi. Faol hududlar aro muloqotni rivojlantirish, qo'shma ta'lim va madaniy gumanitar dasturlarni ilgari surishdan ikkala mamlakat ham manfaatdor ekani ta'kidlandi. Xalqaro siyosat va mintaqaviy sheriklik, jumladan iqtisodiy hamkorlik tashkiloti va Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi doirasidagi hamkorlik masalalari yuzasidan fikr almashildi. O'zbekiston Cumhurbaşkanı, muhtaram Cumhurbaşkanımıza Turkiya Respublikasi prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyev janob oliylariga samimiy salomlarini yo'lladilar. Uchrashuvda O'zbekiston rahbari ham Turkiya yetakchisiga samimiy salomlarini yetkazishimni ta'kidlab o'tdilar. Tashrifimiz davomida Xiva, Samarqand, Buxoro va boshqa tarixiy shaharlaringizni ziyorat qildik. Buning uchun o'z minnatdorligimni bildirmoqchiman. Turkiya prezidenti O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi oliy darajali strategik hamkorlik kengashining ikkinchi yig'ilishida ishtirok etish uchun O'zbekistonga tashrif buyurishni rejalashtirmoqdalar. Biz Turkiya tomonining ushbu sammitga tayyorgarligi to'g'risida O'zbekiston prezidentiga ma'lumot berib o'tdik. Bugungi muloqotimiz davomida O'zbekiston prezidentiga yurtingizdagi turk kompaniyalari faoliyatini qo'llab-quvvatlayotganlari uchun chuqur minnatdorlik bildirdik. O'zbekiston prezidentining barcha sohalardagi aloqalarni yanada rivojlantirish to'g'risidagi fikr-mulohazalarini mamnuniyat ila qabul qilib oldik va o'z rejalarimizni belgiladik. O'zbekistonga qilgan bir necha kunlik tashrifimiz davomida tariximiz umumiyligini, birodar va qardosh xalqlar ekanligimizga yaqindan guvoh bo'ldik. O'zbekiston buyuk mutafakkirlar, ulug' allomalar vatani. Ular bizning umumiy ajdodlarimizdir. Mazkur tashrif mobaynida mehmondo'stlikning eng yuksak namunasiga guvoh bo'ldik. So'nggi 4 yildagi o'zaro aloqalarimiz ilgari tasavvur ham qila olmaydigan yuksak darajaga yetdi. Mamlakatlarimiz rahbarlarining yetakchiligi va yaqinligi tufayli shu vaqt ichida juda katta natijalarga erishdik. Ammo shuni aytish kerakki, o'zaro munosabatlarni yanada yuqori darajaga ko'tarish uchun bizda hali imkoniyatlar ko'p. Millat va ilişkilerimiz çok daha iyi noktaya gelebilir. Ma'lumki, investitsiya iqtisodiyotga kuchli turtki beruvchi muhim omildir. Shu bois ham davlatimiz rahbari har bir viloyatning o'ziga xos xususiyatlari, imkoniyat va salohiyatiga qarab muhim loyihalarni belgilab bermoqda. O'tkazilayotgan taqdimotlarda ular har tomonlama chuqur tahlil qilinyapti. Prezidentimiz bugun bo'lib o'tgan navbatdagi taqdimotda Qoraqalpog'iston Respublikasida amalga oshiriladigan investitsiya loyihalari bilan tanishdi. So'nggi 4 yilda mamlakatimizning barcha hududlari qatori Qoraqalpog'istonda ham juda katta o'zgarishlar namoyon bo'lmoqda. To'g'risini aytish kerak, bir paytlar shimoliy mintaqalarimizga faqat muammo sifatida qaralardi. Agar maqsad to'g'ri qo'yilsa, unga qarab imkoniyatlarni ishga solib, bunday iqlim sharoitiga ega joylarda ham yaxshi natijaga erishish mumkinligini Mo'ynoq, Bo'zatov, Qoraqo'zak va Shumanaydagi bugungi o'zgarishlar yaqqol ko'rsatadi. Prezidentimiz tomonidan belgilab berilgan loyihalar amalda qanday samara berayotganini barchamiz ko'rib, sezib turibmiz. Maqsad zamonaviy ishlab chiqarish majmualarini bunyod etish, hududlarda ko'plab yangi ish joylarini yaratish, biznesni rivojlantirish, istiqbolli investitsiya loyihalarini ro'yobga chiqarish orqali odamlarning turmush farovonligini oshirishdan iborat. Darhaqiqat, Qoraqalpog'iston juda katta salohiyatga ega. Bu yerda yashayotgan hamyurtlarimizning mehnatkashligi, yer osti va yer usti boyliklarining mo'lligi esa marrani yanada baland olish kerakligini anglatadi.
Davlatimiz rahbari 2020 yil 2 oktyabr kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesining navbatdan tashqari sessiyasida hudud iqtisodiyotini rivojlantirish, aholi hayotini yaxshilash bo'yicha ko'rsatmalar bergan edi. Shundan so'ng mutaxassislar tomonidan har bir shahar va tumandagi imkoniyat va muammolar o'rganilib, takliflar ishlab chiqildi. Ular asosida o'tgan yili 11 noyabrda prezidentning 2020 yil 2023 yillarda Qoraqalpog'iston Respublikasini kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Taqdimotda avvalo mazkur qaror ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berildi. O'tgan yili Qoraqalpog'istonda umumiy qiymati 436 million dollarlik 712 ta loyiha bajarilib, 4300 dan ziyod ish o'rni yaratilgan. Joriy yilning yanvar-fevral oylarida esa 52 ta loyiha amalga oshirilib, 300 dan ortiq kishining bandligi ta'minlangan. Bu boradagi ishlar tizimli davom ettirilmoqda. Xususan, umumiy qiymati 887 million dollardan ziyod bo'lgan yana 711 ta loyiha shakllantirilgan. Sohalar kesimida aytganda, ularning 201 tasi sanoat, 280 tasi xizmat ko'rsatish, 230 tasi qishloq xo'jaligi tarmoqlaridadir. Barcha loyihalar natijasida qariyb 222 million dollarlik ishlab chiqarish quvvati tashkil etish, 100 million dollarlik import o'rnini bosish hamda 41 million dollarlik eksportni ta'minlash mumkin bo'ladi. 22 mingdan ortiq yangi ish o'rni yaratiladi. Bu loyihalar hozircha qog'ozda, uni amalga oshirish albatta jiddiy mas'uliyat talab etadi. Bu og'ir masala, qiyin masala. Har bir vazir endi kabinetda nuqusda o'tirish kerak emas. Oldin umumiy raqam foizida VVP o'zidan-o'zi VVP bo'ladi agar. Mana shu halol bilan asvoyaniya bo'lsa, infrastruktura bo'lsa, mana shu uchta daftarni tizimli nazorat qilsak, 50% muvaffaqiyat o'zidan-o'zi bo'ladi. Chorvachilikda naslni topib olsak agar, chorvachilik haqiqiy driver bo'lishi shart. O'sish nuqta bo'ladi. Juda katta imkoniyat bor. Yer ham bor, suv ham topsak bo'ladi. Hozir mana chorvachilikdan manfaat topaqonlar o'zlari suv tejovkon texnologiyalar qilyapti. Qancha pul oyog'imiz tagida yotibdi. Agar mana shu masala bilan juda chuqur shug'ullanmasalaring, chorva ham bo'lmaydi, baliq ham bo'lmaydi, paranda ham bo'lmaydi, boshqa rejalarimiz ham bo'lmaydi. Qancha ishchi joy, qancha eksport qilsa bo'ladi. Qoraqalpog'iston zamini mineral resurslarga boy. Ularni qayta ishlab qurilish materiallari tayyorlash maqsadida 150 ta loyiha rejalashtirilgan. Natijada yiliga 1 trillion so'mlikdan ziyod mahsulot ishlab chiqarilib, 3 million dollarlik eksport qilish imkoniyati yaratiladi. Masalan, Mo'ynoq tumanida keramika va qamishdan plitalar, To'rtko'l tumanida shisha idishlar ishlab chiqarish rejalashtirilgan. To'qimachilik sohasida 40 ta, farmatsevtika yo'nalishida 16 ta korxona tashkil etish mo'ljallangan. Bu korxonalarda 5 mingdan ortiq kishi ish bilan ta'minlanadi. Ulardan biri Xo'jayli tumanida tashkil etilishi rejalashtirilgan Qizilmiya ildizini chuqur qayta ishlash korxonasi. 11 million dollar evaziga ochiladigan ushbu zavodda yiliga 400 million tonna qimmatbaho mahsulot tayyorlanib, 2 million dollarlik eksport qilish mo'ljallanmoqda. Ushbu loyiha shu yil noyabrda ishga tushirilishi ko'zda tutilgan. Qoraqalpog'istonning qishloq xo'jaligi sohasidagi imkoniyatlari ham juda keng. Masalan, chorvachilik, baliqchilik, parandachilik bo'yicha 117 ta loyiha ishlab chiqilgan. Ularning samarasida 7 mingga yaqin kishining bandligi ta'minlanadi. Ahamiyatlisi ushbu loyihalarning 28 tasi go'sht, sut va terni qayta ishlash, omuqda yem ishlab chiqarishga yo'naltirilgan. Davlatimiz rahbari ularning hududda yangi ish joylari yaratish, infratuzilmani rivojlantirishdagi ahamiyatini inobatga olgan holda belgilangan muddatlarda va sifatli amalga oshirish yuzasidan zarur ko'rsatmalar berdi. Taqdimotda ijtimoiy muammolarni mahallabay tizimda hal etish, aholini kambag'allikdan chiqarish, ayniqsa yoshlar va xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash masalalariga ham to'xtalib o'tildi. Qoraqalpog'istondagi barcha 416 ta mahallaga doimiy vakillar biriktirilib, hamda muvofiqlashtiruvchi guruhlar tashkil etilgani, aholini tadbirkorlikka jalb qilish uchun imtiyozli kreditlar yo'naltirilayotgani qayd etildi. Hurmatli prezidentimizni Qoraqalpog'iston Respublikasiga 2 oktyabrda tashriflarida, o'tgan yil 2 oktyabrda tashriflarida berilgan topshiriqlar ijrosi bo'yicha axborot berdik. 712 ta loyiha amalga oshgan. Demak, 712 ta loyiha doirasida 6 mingdan oshiq ish o'rinlari o'tgan yil o'zida yaratilgan. Bundan tashqari biz hozirgi kungacha, demak, yanvar oyidan 1 mart holatigacha biz 52 ta loyihani ushbu dastur asosida ishga tushirdik. Endi hozirgi kundan yil yakunigacha
Nima qilamiz? Nimalar oldimizda turibdi? Temir daftarda kimlar qoladi? Yoshlar daftarda kimlarni ish bilan band qilamiz? Ayollar daftari bilan qanaqa shug'ullanamiz? Bu jamg'armalarga qanaqa mablag' jalb qilamiz? Eksport nima bo'ladi? Eng asosiysi ish o'rinlari nima bo'ladi degan savollarni biz javob berishga harakat qildikki, bugungi taqdimotimizda. Demak, yil yakunigacha 711 ta loyihani ishga tushirish bir reja qilganmiz. Bu loyihalarimiz asosan tumanlarda aniqlangan driverlardan, har bir tumanni o'sish nuqtasidan kelib chiqqan holda nima qilish mumkin? Misol uchun Taxtako'pir tumanida chorvachilik bilan shug'ullanish mumkin, Nukus tumanida meva-sabzavotchilik bilan, Qorao'zak tumanida qurilish materiallari ishlab chiqarish yo'nalishi bilan shug'ullanish mumkin. Shu yo'nalishlardan kelib chiqqan holda biz loyihalarni har bir tumanlarga joylashtirdik. Hozirgi kunda bu loyihalar bo'yicha ish boshlangan. Misol uchun biz IT park yo'nalishi bo'yicha ham o'tgan yil yoshlarni band qilib, shu parkimizda yoshlarimiz band bo'lib o'zining loyihalarini ishlab chiqishni boshladi. Asaka bank yonida loyihalar fabrikasini biz yo'lga qo'ydik. 711 ta loyiha 877 million dollarni tashkil qiladi. Bu loyihalar asosida biz yil yakunigacha qo'shimcha faqat shu dastur doirasida 22 mingta ish o'rinlarini yaratish reja qilganmiz. Demak, asosiy yo'nalishlar, bu loyihalarning asosiy yo'nalishlari Qoraqalpog'iston uchun muhim bo'lgan soha chorvachilik yo'nalishi, buni biz driver sifatida oldik. Undan tashqari chorvachilik bilan birgalikda baliqchilik yo'nalishi Qoraqalpog'iston uchun muhim bo'lgan. Baliqchilikni biz hozir intensiv boqish usuliga o'tishimiz kerak. Tabiiy suv havzalarida emas, uyda yoki bo'lmasam o'sha intensiv usulda setkalarda boqish yo'llariga o'tishimiz kerak. Eng asosiy yana bitta muhim yo'nalish meva-sabzavotchilik yo'nalishi hisoblanadi. Qoraqalpog'istonga xos bo'lgan, Qoraqalpog'istonda sharoitiga mos bo'lgan meva-sabzavotlarni yetishtirish. Demak, bulardan qaysilari? Uzum, misol uchun, olma yetishtirish, bog' tok qilishimiz kerak. Shu bilan birgalikda sholi hamda suv kam talab qiladigan kunjut yetishtirish va uni sanoat usulida ishlab chiqish bo'yicha loyihalarimiz taqdimotini ushbu taqdimotda biz taqdim qildik. Vermikulitdan foydalanish bo'yicha davlat rahbarimiz tomonidan hozir alohida topshiriqlar bo'ldi. Biz bu bo'yicha tayyor mahsulotgacha bo'lgan mahsulotlarni ishlab chiqarish yo'nalishi bo'yicha yana qo'shimcha ishlaydigan bo'ldik. Yana bir qo'shimcha sohamiz qizil miya ildizi, Qoraqalpog'iston uchun muhim bo'lgan. Qizil miya ildizini yakuniy mahsulotgacha ishlab chiqarish zanjirini rivojlantirgan holda yakuniy mahsulotgacha ishlab chiqarib, demak, uni plantatsiya usulida 50 ming gektargacha plantatsiyani yetkazsak, biz 300 million dollargacha eksport qilish imkoniyatlarimiz mavjud ekan. Ushbu yo'nalish bo'yicha hurmatli prezidentimiz bizga topshiriq berdilar. Bu bo'yicha yana bir oy muddat berdilar. Yana qo'shimcha 711 ta loyihaga qo'shimcha loyihalar ishlab chiqish hozirgi yo'nalishlar bo'yicha. Undan tashqari Artemiya yo'nalishi, ya'ni Qoraqalpog'istonda Orol dengizida Artemiya urug'i yetishtiriladi. Shuni ham rivojlantirib, eksport imkoniyatlarimizni hozirgi 5 million, 3 milliondan 5 milliongacha bo'lgan eksportni 30 milliondan 50 million dollargacha chiqish bo'yicha qo'shimcha vazifalar topshirildi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti matbuot xizmatining xabar berishicha, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Japarov joriy yilning 11-12 mart kunlari davlat tashrifi bilan mamlakatimizda bo'ladi. Bo'lajak oliy darajadagi muzokaralarda O'zbekiston bilan Qirg'iziston o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada rivojlantirish va mustahkamlash masalalarining barcha yo'nalishlarini ko'rib chiqish rejalashtirilgan. Ikki mamlakat yetakchilari uchrashuvining kun tartibidan konstruktiv siyosiy muloqotni davom ettirish, savdo, sanoat, transport, energetika, qishloq va suv xo'jaligi sohalarida ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish, parlamentlararo va hududlararo aloqalarni faollashtirish, madaniyat, sog'liqni saqlash, ta'lim va turizm borasidagi qo'shma dasturlarni amalga oshirishning dolzarb jihatlari o'rin olgan. Xalqaro siyosat va mintaqaviy hamkorlik masalalari yuzasidan fikr almashiladi. Muzokaralar yakunida davlat rahbarlarining qo'shma bayonoti qabul qilinishi, shuningdek, ikki tomonlama munosabatlarning turli yo'nalishlariga aloqador qator hukumatlararo va idoralararo hujjatlar imzolanishi ko'zda tutilgan. Tashrif dasturiga muvofiq, Qirg'iziston prezidenti O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining ikkala palatasi rahbarlari va bosh vaziri bilan ham uchrashuvlar o'tkazadi. Mamlakatimiz sanoat korxonalari faoliyati bilan tanishadi.
O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasida ayollar muammolarini tizimli ravishda hal etish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha respublika komissiyasining kengaytirilgan tarzdagi video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda prezidentimiz raisligida 26 fevral kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida belgilab berilgan topshiriqlar ijrosi hamda ushbu soha bo'yicha qabul qilingan prezident qarori ijrosini ta'minlash bo'yicha amalga oshiriladigan ishlar ko'rib chiqilib, tegishli vazifalar belgilab olindi. Ayollar muammolarini tizimli hal etish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha Respublika komissiyasining kengaytirilgan video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbarining 26 fevral kuni xotin-qizlar muammolarini hal qilish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalalari bo'yicha o'tkazilgan video selektor yig'ilishidagi topshiriqlar va joriy yilning 5-mart sanasida qabul qilingan qaror ijrosini ta'minlashga oid ishlar ko'rib chiqilib, galdagi vazifalar belgilandi. Tadbirda so'zga chiqarilgan Respublika komissiyasi raisi Qudratilla Rafiqov prezidentimiz raisligida xotin-qizlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash masalasi yuzasidan o'tkazilgan video selektorda jamiyat va oilalar ustuni, hayotimizning fayzi va ko'rki bo'lgan xotin-qizlarning muammolarini hal etish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha dolzarb vazifalar belgilab berilganiga alohida e'tibor qaratdi. Chunki bu yillar davomida to'planib qolgan og'ir muammolar yechimi sari qo'yilgan muhim qadamdir. 6-mart kuni o'tkazilgan tantanali tadbirdagi nutqida davlatimiz rahbari ayollar daftari bo'yicha boshlangan ishlar qat'iy davom ettirilishi, mahallabay, xonadonbay ishlash usuli orqali har bir mahalla, har bir xonadonga kirib borish, ularning muammolarini ijobiy hal etish lozimligiga urg'u bergan edi. Uy-joyga muhtoj ayollar uchun boshlang'ich to'lov yoki ijara kompensatsiyasini to'lash, muhtoj qizlar uchun o'qish kontraktlari, boquvchisini yo'qotgan ayollar farzandlarining bog'cha xarajatlarini davlat hisobidan qoplab berish tizimi avval bo'lmagan. Shuning o'ziyoq mamlakatimiz xotin-qizlariga g'amxo'rlikdan dalolat. Nafaqat mahallabay, balki fuqarobay ishlarini olib borib, har bitta yo'nalish bo'yicha qilinadigan ishlarimizni yana taftish qildik va egasini aniqladik va endi hududlarga borib, har bir rahbar xodim o'zini o'sha tizimi bilan birgalikda bu ishlarni amalga oshiradi va buni nazorati aynan Oliy Majlis Senati raisiga, demak, o'sha boyiga Respublika ishchi guruhi komissiya rahbarlariga topshirildi. Hozirgi tizimli ishlar o'sha joyida egasi bilan aniq manzilga ajratilgan mablag'lar yetib borsa, o'sha 4-5 oydan keyin oldimizga qo'yilgan maqsadlarga erishamiz. Mutasaddi vazirlik idora hokimliklar mas'ulligida ayollar bandligini ta'minlash, doimiy daromad manbayiga ega bo'lishiga ko'maklashish, bandlik, tomorqa, tadbirkorlik, kreditlar ajratish yo'nalishlarida daftarga kiritilgan har bir xotin-qizning bandligiga erishish bo'yicha manzilli reja ishlab chiqish, bunda ta'sirchan nazoratni amalga oshirish mexanizmlari aniqlandi. Yig'ilishda boquvchisini yo'qotgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bo'lgan ayollarni moddiy qo'llab-quvvatlash, turar joy ijara kompensatsiyasini to'lashda oyma-oy jadval ishlab chiqish bo'yicha topshiriqlar berildi. Ayollar daftaridagi har bir xotin-qizga qachon moddiy yordam ko'rsatilishi, noturar joylarda istiqomat qilayotgan xotin-qizlarga ijara kompensatsiyasi ajratish va yashash sharoitlari, mavjud uylarga ko'chirish, tibbiy yordamga muhtoj xotin-qizlar salomatligini mustahkamlash mexanizmlari ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan buning uchun zarur mablag'lar ajratilgani alohida ta'kidlandi. Respublika komissiyasi yig'ilishida tibbiy himoyaga muhtoj xotin-qizlarni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazish, kasalliklarini davolash uchun statsionar yoki ambulator sharoitda sog'lomlashtirish masalalari muhokama qilindi. Jarrohlik amaliyotiga muhtojlarga zudlik bilan yordam ko'rsatish, nogironlik belgilari aniqlanganlarni tibbiy mehnat ekspert komissiyalari ko'rigidan o'tkazish zarurligi qayd etildi. Shuningdek, psixologik maslahatlar uchun tezkor rejalar ishlab chiqishga oid vazifalar qo'yildi. Kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan juda katta tahliliy muhokamalar, topshiriqlar, tanqidga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Sohalar bo'yicha aniq manzilli, muddatli va eng muhimi har bir shaxsga, har bir ayolga yo'naltirilgan ijrosi bo'yicha topshiriqlar berildi. Ayollar daftariga tushgan 44 mingdan ziyod ayollarimizni chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rikdan o'tish, davo yo'llarini belgilash, sog'lomlashtirish masalasi to'g'risida topshiriqlar berildi. Onkologik kasalliklarni ehtiyojmand ayollarda erta aniqlash va ularni davolash bo'yicha ham hududlarda tuman tibbiyot birlashmasi, viloyat saqlash boshqarmalarining rahbarlari mas'uliyati to'g'risida gapirildi. 10 kun muddat davomida biz har bir yo'nalish bo'yicha ayollarimizni aniq ro'yxatini qilishimiz kerak. Avvalgidek ayollar kasalligi to'g'risida umumiy gaplar yo umumiy ko'riklar emas, aniq muddatli manzilli ishlarni amalga oshirish nazarda tutiladi.
Tadbirkorlik qilmoqchi bo'lgan xotin-qizlarni o'qitish, ularga biznes loyihalarida ko'maklashish, kredit ajratish bo'yicha sektorlar va mahallabay kesimida tuman va shahar rejasini ishlab chiqish bo'yicha fikr-mulohazalar o'rtaga tashlandi. Eng muhimi, har bir hududga xos xususiyatlardan kelib chiqib, iqtisodiy asoslangan biznes loyihalarini taqdim etishga alohida e'tibor qaratildi. Tadbirda ayollar daftardagi xotin-qizlarimizga ijtimoiy yordam, huquqiy, psixologik, tibbiy yordam berish bilan bir qatorda tadbirkorlikka jalb qilish masalalari ham ko'rsatib o'tildi. Biz ham bu jarayonda ishtirok etamiz. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, Xalq banki hamda tadbirkor ayol assotsiatsiyasining qo'shma memorandumi imzolandi. Ushbu memorandumga asosan biz 26500 nafar ayollarni o'qitamiz. Daromad keltiruvchi faoliyatga jalb qilish maqsadida ularga doimiy maslahatlar beramiz. Respublika komissiyasi a'zolari shuningdek huquqiy yordamga muhtoj xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlashda natijadorlikka erishishning mustahkam tizimini yo'lga qo'yish lozimligini atroflicha muhokama qildilar. So'nggi 4 yil ichida ayollarning hayotini yaxshilash uchun ikkita qonun, bir necha normativ aktlar qabul qilingan. Ayollarni yashash tarzini yanada yaxshilash uchun ayollar daftari joriy etilgan va u daftarga eng ehtiyojmand ayollar, ya'ni u joyga ehtiyojmand, ishga ehtiyojmand yoki boshqa tibbiyot yo'nalishida ehtiyojmand huquqiy yordamga muhtoj ayollar ham kiritilgan. Oliy sud va quyi sudlar tomonidan, boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan shu 4 oyda ichida 14 mingdan oshiq ayollarga huquqiy yordam berildi. Mahallabay, xonadonbay ishlar olib borildi. Bu aliment undirish, hujjatlarni tiklash, uylarga egalik huquqi hujjatlarini tiklash va sudga murojaat bilan bu yordamlar amaliy ko'rsatildi. Ya'ni har bir ayol bilan alohida suhbat o'tkazib, alohida ishlar olib borildi. Ko'proq olis hududlarda opa-singillarimizni, ayollarimizni huquqiy madaniyatini, huquqiy bilimlarini oshirish katta vazifalarimizdan biri. Fikr mulohazalarga boy qolaversa, tanqidiy ruhda o'tgan videokonferensiyada xotin-qizlarga oid hech bir muammo chetda qolmadi. Muammolarni bartaraf etish albatta hamkorlik, hamjihatlik, daxldorlikni talab qiladi. E'tibor qaratilgan har bir jihat yurtimiz xotin-qizlari hayotini o'zgartirishi, yaxshilashga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Shu kunlarda yurtimizda Turkiya Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Mavlud Çavuşoğlu boshchiligidagi delegatsiya mehmon bo'lib turibdi. 7 mart kuni delegatsiya a'zolari Samarqandda Turkiya bosh konsulligining ochilish marosimida ishtirok etdilar. Ta'kidlash kerak, konsullik faoliyati Turkiya va O'zbekiston o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy va madaniy-gumanitar hamkorlikni rivojlantirishga qaratilgani bilan e'tiborli. Poytaxtimizda ham delegatsiya ishtirokida qator uchrashuv va tadbirlar bo'lib o'tdi. O'zbekiston, Turkiya ikki qardosh mamlakat o'rtasidagi aloqalar deyarli barcha sohalarda tobora keng ko'lam kasb etmoqda. Muzokaralar chog'ida aytilishicha, 2020 yil fevral oyida Anqara shahrida bo'lib o'tgan O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning uchrashuv va muzokaralari chog'ida erishilgan kelishuvlar ayni paytda muvaffaqiyat bilan amalga oshirilyapti. Muloqot chog'ida bo'lajak qo'shma tadbirlarga, xususan oliy darajadagi O'zbekiston-Turkiya strategik hamkorlik kengashining ikkinchi yig'ilishiga tayyorgarlikning tashkiliy masalalari ko'rib chiqildi. Shuningdek, parlamentlararo muloqotni mustahkamlash, ikki tomonlama munosabatlarning huquqiy asoslarini takomillashtirish hamda hududlararo hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha fikr almashildi. Aytilishicha, Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Islom hamkorlik tashkiloti, Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashi, iqtisodiy hamkorlik tashkiloti va boshqa ko'p tomonlama tuzilmalar doirasidagi aloqalarni yanada faollashtirishdan ikki tomon ham birdek manfaatdor. Suhbat davomida ilmiy ta'lim sohasidagi sheriklikni kengaytirish masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Jumladan, mamlakatimizda Baxtishehir universiteti filialini ochish, bundan tashqari Xo'ja Bayram Vali nomidagi universitet bilan birgalikda Farg'ona oliy turizm maktabini tashkil etish masalalarida fikr almashildi. Turkiya tomoni Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusidagi xalqaro konferensiya, Sharq taronalari, baxshichilik san'ati, hunarmandlar xalqaro festivali va boshqa tadbirlarga taklif qilindi. Shuningdek, tadbirda xalqaro hamda mintaqaviy kun tartibining ayrim masalalari ham ko'rib chiqildi.
Strategik rejalashtirish guruhi yig'ilishi yakunlangach esa ikki mamlakat tashqi siyosiy idoralari rahbarlari O'zbekiston va Turkiya tashqi ishlar vazirlari o'rtasida 2020-2023 yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi hamda tarjima xizmatlari sohasida o'zaro anglashuv memorandumi imzolandi. Muzokaralar yakunlariga bag'ishlab ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing ham o'tkazildi. Delegatsiya a'zolari ishtirokida investitsiyalar va tashqi savdo vazirligida o'tkazilgan muloqotda ham ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlikni yanada kuchaytirish, xususan savdo aylanmasini oshirish borasida foydalanilmayotgan imkoniyatlarni ishga solish masalalari e'tibor markazida bo'ldi. Turkiya Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Mavlut Chavusho'g'li boshchiligidagi delegatsiya a'zolari O'zbekistonga tashrif doirasida qadimiy va hamisha navqiron Samarqandda bo'lishdi. Amir Temur maqbarasi ziyorati chog'ida mehmonlarga buyuk bobomizning davlatchilik siyosati, harbiy mahorati, turli mamlakatlar bilan diplomatik aloqalari haqida so'zlab berildi. Shundan so'ng Turkiya Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Mavlut Chavusho'g'li boshchiligidagi delegatsiya a'zolari Samarqand shahrida Turkiya Respublikasining bosh konsulxonasining ochilish marosimida ishtirok etishdi. Tantanali marosimda so'zga chiqqan Turkiya Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Mavlut Chavusho'g'li mazkur bosh konsulxona O'zbekiston Respublikasi va Turkiya Respublikasi o'rtasida strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash va ko'p qirrali hamkorlikni kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risida hukumat qarori asosida tashkil etilgani, bu esa turk investorlar masalalarini tezkorlik bilan hal qilish va loyihalarning amalga oshirilishini jadallashtirish maqsadida O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan Turkiya kompaniyalari vakillari bilan O'zbekiston Respublikasining vazirlik va idoralar rahbarlari o'rtasida doimiy to'g'ridan-to'g'ri muloqot uchun platforma yaratilishini bildirdi. Shundan so'ng Turkiya Respublikasining Samarqanddagi bosh konsulxonasining rasmiy lenta kesish marosimi bo'lib o'tdi. Mehmonlar tashrif dasturi doirasida dunyoga mashhur Registon maydonida ham bo'lishdi. Ajdodlarimizning bunyodkorlik salohiyatini namoyon etuvchi Mirzo Ulug'bek Sherdor va Tillaqori madrasalarining mahobati o'ziga xos arxitekturasi ularga hayrat va havas uyg'otdi. O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi aloqalarning bugungi darajasi barcha sohalardagi o'zaro manfaatli hamkorlikning rivojlanish dinamikasi bilan ajralib turadi. Bunga an'anaviy xususiyat kasb etgan yuqori darajadagi uchrashuvlar, shuningdek o'zaro tashriflar sababdir. Bular tomonlarga dolzarb masalalarni muhokama qilish, hamkorlikni yanada mustahkamlash bo'yicha aniq kelishuvlarga erishish imkonini beradi. E'tirof etish kerak, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar aloqalarimiz rivojlanib bormoqda. Ishbilarmon doiralar o'rtasidagi aloqalar kengaymoqda, qo'shma korxonalar ochilmoqda. So'nggi 4 yil ichida O'zbekiston-Qirg'iziston munosabatlari sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarildi. Hamkorlik ko'lami barcha yo'nalishlarda kengayib, munosabatlar har jihatdan mustahkamlanib bormoqda. Xususan, ikki davlat o'rtasida savdo-sotiq hajmi o'tgan davrga nisbatan 3 barobarga oshgan. Bundan tashqari, turizm, madaniyat, ilm-fan va boshqa qator yo'nalishlarda ham hamkorlik ko'lami tobora kengayib bormoqda. Oxirgi 4 yil ichida bo'lib ko'rmagandek yangi tepkichlarga ko'tarildik. Bul kulmagandek bir balandliklarga chiqdik. Bizda 15 ta KPP bor. O'zbekiston bilan Qirg'izistonda hammasi yopiq edi, bittasi ochiq edi. Bittasi ham yaxshi ishlamasdi. Hozir 15 tasidan 8 tasi ochildi. 8 tasi ishlayapti. Undan tashqari 4 ta temir yo'l stansiyalaridan kiradigan ekiplarimiz ham ochiq ishlayapti hozir. Bo'lib ko'rmagandek yangi narsalarga chiqdi deganim ekonomika sohasida Qirg'iziston O'zbekistondan ham meva yemishlar ko'p kirishadi. Torg'il, qovun, oziq-ovqat juda ko'p kiradi, arzon kiradi bo'lganda ham. Men o'ylayapman, prezidentlarimiz bizga toshma bergan 500 millionga chiqasizlar deb, biz bu yilda 500 millionga chiqsak, keyin bizga bir yangi topshirma oldik. 2020 o'pishi bilan 1 milliard dollarga ko'tarish to'g'risida. Uni ham yetishamiz xudo xolsa. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, bugun mamlakatimizda 300 mingga yaqin qirg'iz millatiga mansub yurtdoshlarimiz istiqomat qiladi. Ularning o'z madaniyati, tili, an'ana va urf-odatlarini rivojlantirish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. 6 ta qirg'iz milliy madaniy markazi faoliyat ko'rsatmoqda. 56 ta maktabda ta'lim qirg'iz tilida olib boriladi. Bu esa ikki xalq o'rtasidagi yaqin qo'shimchilik va strategik sheriklik munosabatlarini mustahkamlashga ham xizmat qilmoqda. Shavkat Miromonovichning bir yaxshi gapi bor. Qo'shning tinch bo'lsa, sen ham tinch bo'lasan. Qirg'izda shunaqa boshqa nimasi ham bor, maqola qoplari, alisqi tug'andan
yakınki koşuna. Uzak karındaşınki karayında yakınki koşuna. Bizde uç tamamında bir gap var. Yani, vay koşuna, can koşuna dedi. Vay degen bu, eğer de sen yığılıyorsan yani, olduğunda koşunun var. Can koşunun degen, sen hemme yoğun yakışı basayım, olduğunda koşunun turup degen gap var. Üzbekler bilen Kırgızlar'ın tarihi bir, madaniyatı bir, tili bir, dili bir. Pandemiyada Kırgızstan en köp yordamdı, Üzbekistan'dan oldu. Ben onu yoşurmasından için kerek. En köp yordam, boşlengen günden boşladı. Üzbekistan'da hem ağır günler oldu, ağır oylar oldu. Onge karamastan, koşunlarımızdan tınç bozun, aşınge yordam kılıyordu. PCR testleri Kırgızstan'a veriyordu. Ekspres testlerdi. Birinci aprel ayda aşından boşladı. Ondan kegin 1000 tonna un yönetişti poizler bilen. Ondan taşkarı medikamentlerdi, medisinalik maska, kolqop, halat, medisinalik bir madde kiya durgan halatlar, hammalardan yordamlar bolup durdu. Ondan kegin bizde yulda juda qattiq bo'lib ketganda 3000 tonna buğday yönetişti. İki ondan taşkarı 400 mobillik hastahona, hasta balnetsa yönetişti. Mobillik klinika 400 oranlık. Bu degen katta bir balnetsa 400 oranlık. Özbekistan 2017 yılı Kırgızstan'da özünün inisiyatifası bilen hoşta bir standartga javob bergan juda yaxshi bir maktab qurilib berdi. Hozir ishlayapti. Hozirda O'zbekiston va Qirg'iziston ikki tomonlama munosabatlarni yangi bosqichga olib chiqish maqsadida mavjud barcha imkoniyatlar ishga solinmoqda. Bu albatta ikki xalqning do'stligi, yaqin qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlashga, turmush farovonligining yuksalishiga xizmat qilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasida sud huquq masalalari bo'yicha ommaviy qabullar o'tkazildi. 4 kun davom etgan jarayonlarda 2000 dan ziyod murojaatchining masalasi ko'rib chiqildi. Ularning ayrimlari joyida hal qilingan bo'lsa, aksariyat murojaatlar bo'yicha huquqiy maslahat va tushuntirishlar berildi. O'rganiladigan masalalarga mas'ullar biriktirildi. Sud zali tomon og'ir qadamlar bilan yurib kelayotgan bu ikki insonning ko'nglidan nima hislar o'tayotgani o'ziga va yaratganga ayon. Bilganimiz shuki, Orol bo'yida tashkil qilingan ommaviy qabullar va prezident virtual qabulxonasiga murojaatlaridan so'ng bugungi sud zalida ularni oqlash masalasi ko'rib chiqiladi. Sultonov, sizga oxirgi so'z beriladi. Men Qoraqalpog'dan mahsulotimda Arlas Semsexinda Ravushi bo'lib ishladim. Mağan 167-209 statyanı koydu. Men javobgar shaxs emasman. Moyinda zatım yok. Ishqan guruhqa yazıp qo'ydi. Mende moyinda ishqan degen zatım yok. Sizning axlat beringizni ham jumis o'rnini tiklab beringizni so'ranaman. Qidirbay Sultonov Qoraqalpoq don mahsulotlari korxonasida oddiy ishchi bo'lib ishlagan. Husnixati chiroyli bo'lgani bois korxona rahbarlari uni hisob fakturalarini yozib berishga ham jalb qilib turgan. 2013 yili korxonada aralash yem mahsulotlarini rastrata qilish yo'li bilan talantaroj qilgan uyushgan jinoiy guruh aniqlanib, ular qatorida oddiy ishchi Qidirbay ham qamoqqa olinadi. 2014 yil 19 martdagi sud hukmi bilan 5 yil 6 oyga ozodlikdan mahrum qilingan Qidirbay Sultonov belgilangan jazo muddatining 1 yil 3 oy muddatini o'tab bo'lgach, ozodlikdan mahrum qilish jazosi yengilrog'iga almashtiriladi. Sababi dastlabki tergov va birinchi instansiya sudi uning ayblovda qayd etilgan hujjatlarni qalbakilashtirishda, moddiy javobgarlik, shu jumladan korxona mulkini talon-taroj qilishdagi ishtirokini isbot qilmagan holda barvaqt xulosaga kelgani aniqlanadi. Shu yilning 5 mart kuni esa Qoraqalpog'iston Respublikasi sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati Qidirbay Sultonov ning shikoyatini jinoyat ishi materiallari bilan birgalikda ko'rib chiqib, quyidagicha ajrim qildi. Jinoyat ishi bo'yicha Nukus shahar sudining 2014 yil 19 martdagi sudlangan Sultonov Qidirbay Jangboyevga ait qismi bekor qilinsin. Sultonov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining
167 maddası 3-cü qismining A B vandları ve 209 maddası 2-cü qismining A B vandları bilan aybsiz deb topilib, ushbu moddalar bo'yicha uning qilmishida jinoyat tarkibi yo'qligi sababli O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83-cü maddası 2-cü qismiga oid aqlansin. 3-6 mart kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasida sud huquq masalalari bo'yicha o'tkazilgan ommaviy qabullarda adolat va haqiqatning qaror topishi bilan bog'liq bunday holatlarga ko'plab guvoh bo'ldik. Qabullarda Oliy sud mas'ullari 897 nafar, sudyalar Oliy kengashi rahbarlari esa 113 nafar murojaatchining jami mingdan ziyod masalasini ko'rib chiqdi. Muloqotlar natijasida 8 nafar shaxs oqlandi. 3 nafar sudyaga nisbatan intizomiy ish qo'zg'atildi. 1 nafar shaxsga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi taraflarning yarashganligi munosabati bilan tugatildi. 67 nafar shaxsga nisbatan tayinlangan ma'muriy jarima jazolari bekor qilindi. Bitta holatda jinoyat ishini tugatish haqidagi qaror bekor qilinib, qo'shimcha tergov harakatlari o'tkazishga yuborildi. Tadbirkorlik subyektlarining 25 ta da'vo arizalari qanoatlantirilib, 1.9 milliard so'm qarzdorlik undirilishi belgilandi. 172 ta murojaat bo'yicha arizalar Oliy sudda kassatsiya tartibida mazmunan ko'rib chiqish uchun qabul qilinib, tegishli sudlov hay'atlariga hal etish uchun o'tkazildi. Beruniy tumani ma'muriy sudining sudya yordamchisi bo'lib ishlagan oliy ma'lumotli huquqshunos Dilfuza To'rayeva ishsiz qoladi. Sababi sud sohasida yaqinda bo'lgan islohotlar tufayli sudlar birlashtirilgach, tabiiyki mavjud shtatlarda ham o'zgarishlar bo'ladi. U ishlagan shtat birligi qisqartiriladi. Ommaviy qabulda sudyalar oliy kengashidan o'z sohasi bo'yicha doimiy ish topishda yordam so'ragan Dilfuza To'rayevaning iltimosi e'tiborsiz qolmadi. U fuqarolik ishlari bo'yicha Beruniy tumanlar aro sudiga ishga qabul qilindi. Qabullardagi murojaatlar asosida o'tkazilgan sayyor sud majlislarida 12 nafar shaxs sud zalining o'zida qamoqdan chiqarildi. 63 nafar mahkum jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod qilindi. Bir misol, Qonliko'lik tadbirkor G'urasxon Beglenova bo'sh binoni olib oshxona ochadi. Bankdan katta kredit oladi. Ayni ish boshlanganda karantin boshlanib, ishlari to'xtaydi. Bankdan qarzi ko'payadi. Karantin tugab, endi o'g'li bilan ish boshlab, kreditni qaytarishni boshlaganda esa oshxonasida janjal kelib chiqadi. O'g'li Salomat Balvoniyazov mijozga tan jarohati yetkazgani uchun qamoqqa olinadi. Tadbirkor ayol ommaviy qabulda o'g'limning qilmishini oqlamayman. Jabrlangan tarafga yetkazilgan zararlarni qoplab berdik. Biroq o'g'lim qamoqda yotaversa, biz ham jabrlanib qolamiz. Oshxonamizda ish yurmasa, kreditni qaytara olmaymiz. Binomiz ham qaytarib olinadi deb o'g'liga yengilroq jazo berishlarini so'radi. Murojaatdan so'ng shu kunning o'zida sud majlisi o'tkazilib, jabrlanuvchi va guvohlar ko'rsatmalari, tomonlar fikrlari, ishda to'plangan dalillar tekshirildi. Sud qarori bilan Salomat Polvoniyazovga nisbatan tayinlangan qamoqda saqlash tarzidagi bosh chora bekor qilinib, 3 yil ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Hazır hayajanga berilib turibman da qattiqqa ne qalay tus ko'rgan deb o'yladimman da o'zim. Bunday bo'ladi deb o'ylagan yo'qman. Adillik hukm topdi. Balamning bavrimga qaytuvna qattiq quvonishliman. Orol bo'yidagi ommaviy qabullarda bosh prokuratura mas'ullari 159 nafar murojaatchining 195 ta masalasini ko'rib chiqdi. Ularning 22 tasi joyida hal qilindi. Jumladan Xo'jayli tumani hokimligi ijro qilmayotgan sud hujjati ijrosi ta'minlanib, Kamron Agroservis fermer xo'jaligiga 113.6 gektar yer maydoni qaytarib berildi. 4 kunlik muloqotlarda Ichki ishlar vazirligi rahbarlari 123 nafar murojaatchining masalasini o'rganib chiqdi. 14 ta murojaat joyida hal qilindi. Misol uchun Beruniylik Gulola Ibadullayeva 18 yoshga to'ldi, biroq oilaning moddiy ahvoli yaxshi emasligi tufayli fuqarolik pasportini olishda joriy qilingan davlat bojini to'lolmaganligi sabab pasport ololmayotgan edi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj oila a'zosining bu murojaati shu kunning o'zida hal qilinib, boj to'lovi qoplab berildi va unga fuqarolikni tasdiqlovchi hujjat topshirildi. Qoraqalpog'istonda tashkil qilingan ommaviy qabullarda 2177 nafar murojaatchining 2259 ta masalasi ko'rib chiqildi. Ularning 454 tasi joyida hal etildi. 959 ta murojaat bo'yicha huquqiy maslahat va tushuntirishlar berildi. Qo'shimcha o'rganish talab etiladigan 846 ta masala bo'yicha aniq muddat va mas'ullar belgilanib, nazoratga olindi.
Xabar berganimizdek, joriy yilning 1-martidan mamlakatimiz hududlarida siyosiy partiyalar va ommaviy axborot vositalari vakillari hamda mahalliy kengash deputatlari uchun o'quv kurslari tashkil qilindi. Ularda yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlarning mohiyati, siyosiy partiyalarning dasturiy maqsad va vazifalari, faoliyatning o'ziga xos jihatlari tinglovchilarga yetkazilmoqda. O'quv kurslarida siyosiy partiya mahalliy kengash deputatlari partiya guruhlari tomonidan partiya saylovoldi dasturlaridagi maqsadlarni amalga oshirishda qo'llaniladigan texnologiyalar, hududlar va sohalardagi mavjud muammolar va ularni hal etishda siyosiy partiyalarning jamoatchilik nazorati, deputatlarning deputatlik nazorati ta'sirchanligini oshirish, shuningdek, siyosiy partiya vakillarida liderlik ko'nikmalarini rivojlantirish asosiy mavzu qilib belgilangan. Bundan tashqari partiyaning dasturiy maqsadlaridan kelib chiqqan holda parlament va deputat nazoratini tizimli ravishda amalga oshirish bo'yicha samarali ish uslublari, deputatlarni va siyosiy partiyalar faollarini ushbu sohadagi huquqiy bilim va amaliy ko'nikmalar bilan qurollantirish, muammolarni xalq orasida aniqlash va ularni samarali hal etish bo'yicha amaliy ko'nikmalarni qonunchilik asosida shakllantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ommaviy axborot vositalari vakillari va mahalliy viloyat tuman kengash deputatlariga xuddi shunday o'quv kurslarini jalb etish orqali demak, ularni siyosiy bilimlarini, iqtisodiy bilimlarini, ijtimoiy bilimlarini va qabul qilinayotgan qonun farmon farmoyishlarini ijrochi yuzasidan befarq emasliklari namoyon bo'libdi. Siyosiy partiya vakillari bu bevosita xalqni ichida bo'ladigan, uni xalqni vakillari hisoblanadi. Siyosiy partiya vakillariga qo'yilayotgan talablar, ularni vakolatlari doirasida va bevosita mana shu yerdagi ishtirok etayotgan tinglovchilardan tushayotgan savollar, ularni mavjud o'quv kurslariga bo'layotgan qiziqishlarini natijasi deb bilamanman, sababi ular bevosita aholining ichida va har bitta olib borilayotgan o'quv kurslarida o'zlari guvohi bo'lgan mavjud muammolarni yechimiga qaratilgan takliflar bilan murojaat qilishyapti. Bu kurslar tizimli davom ettiriladi. O'quv jarayonida siyosiy partiyalarning ijtimoiy va iqtisodiy sohadagi muammolarini hal qilishdagi mahallabay va fuqarobay shaklda olib borilayotgan ishlari o'z dasturiy maqsadlari hamda elektorat manfaatlaridan kelib chiqqan holda samarali ishlar tashkil qilish ko'nikmalari shakllantirilmoqda. Aholini orasiga kirib, o'sha ularning muammolarini aniqlash bo'yicha turli tavsiyalar berilyapti. Berilayotgan ma'lumotlar va bu yerdagi berilayotgan tavsiyalar orqali demak, biz deputatlar va partiyamiz vakillari o'zimizga yarasha yo'l xaritalarini demak ishlab chiqdik. Temir daftar, yoshlar daftari, ayollar daftariga kiritilgan fuqarolar bilan sektorlar kesimida amalga oshirilayotgan ishlar ustidan partiya tomonidan jamoatchilik nazoratini, deputatlar tomonidan deputatlik nazoratini o'rnatishga qaratilgan treninglar o'tkazilmoqda. O'quv kurslarida partiya a'zolarining shu sohadagi samarali mexanizmlari, joylardagi muammolarni aniqlash va ularni hal qilish bo'yicha chora-tadbirlarni belgilash ko'nikmalari takomillashtiriladi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining Samarqand viloyatidagi tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalariga o'tgan 2020-yilda 5000 dan ortiq murojaat kelib tushgan. Ushbu masalalarning 3000 dan oshig'i qanoatlantirilgan, 2000 ga yaqin masala yuzasidan esa huquqiy tushuntirish berilgan. Shu raqamlarning o'zi mazkur tizim amalda qanchalik samara berayotganini namoyon etyapti. Urgut erkin iqtisodiy hududda joylashgan Kamalak Tex mas'uliyati cheklangan jamiyati 2018-yilda 32 million AQSh dollari miqdoridagi mablag' evaziga ishga tushirilgan edi. 600 nafarga yaqin kishi mehnat qilayotgan mazkur ishlab chiqarish quvvatida ayni paytda gilam va gilam mahsulotlari tayyorlanib, ichki bozorga, shuningdek mustaqil davlatlar hamdo'stligi davlatlariga eksport qilinmoqda. Ochig'ini aytish kerak, 2020-yil butun dunyoda yuzaga kelgan pandemiya mamlakatimiz iqtisodiyotiga ham o'z ta'sirini o'tkazmay qolmadi. Ammo hukumatimiz tomonidan tadbirkorlik subyektlariga berilgan imtiyoz va yengilliklar natijasida sanoat korxonalarini to'la quvvat bilan ishlashiga imkoniyat ham yaratildi. Shunga qaramasdan ayrim korxonalarda olingan yirik kredit mablag'larini to'lash bilan bog'liq bo'lgan muammolar yuzaga kelgani tadbirkorlarga biroz qiyinchiliklar tug'dirdi. Korxonaga olingan kredit mablag'larini qaytarish yuzasidan va korxonada ishlab chiqarish faoliyatini, ishchilarni uzluksiz ish bilan ta'minlash maqsadida aylanma mablag'larni ko'paytirish uchun kredit mablag'laridan asosiy qarz to'lovlarini 2 yil muddatgacha kechiktirish bo'yicha erkin iqtisodiy zona direksiyasiga taklif bilan chiqqan edik. Hozirgi kunda ushbu muammomiz, masalamiz ijobiy o'z yechimini topdi. Buning natijasida korxonada ishlab chiqarish quvvatini yanada oshirish
koşumça 50-60 nefer yangi iş yerini yaratış ve yangi investisyon loyihalarını amalga oşuruş için imkoniyat yaratılıyor. Toyloqlik Orof Liyosovni samarqandliklar asalarichi sifatida yaxshi bilishadi. Bugungi kunda u kishi tumanning Xonchorbog massivida asalarichilik kompleksini tashkil qilgan. Ammo ushbu kompleks uchun ajratilgan yer maydoni hujjatlarini rasmiylashtirishda hamda kredit bilan bog'liq yuzaga kelgan muammolar yuzasidan bosh vazir qabulxonasiga murojaat qildi va yechim topdi. Ajratilgan yer maydonimizni kadastr hujjatlarini tezlashtirib, ishimizni osonlashtirib berish uchun men Toyloq tuman bosh vazir qabulxonasiga murojaat qilganman. Bularning ko'maklari bilan shu bizi işimizi tezlashtirib şu kadastr hujjatlari taqlab berilgan. Undan tashqari mana kredit masalasidan ham murojaat qilganman bularga. Kreditlarim ham tez fursatda hal bo'lgan. Hozir mana yana 150 million so'm kredit mablag'i biz uchun ajratilgan shularni yordamlari bilan. 2020 yil davomida jami 276 murojaat kelib tushgan bo'lib, ushbu murojaatlar to'liq o'rganib chiqilgan, ko'rib chiqilgan. Joriy yilning 1-mart holatiga bizning qabulxonamizga tadbirkorlik subyektlari hamda tadbirkorlik subyektlari istagida bo'lgan fuqarolar tomonidan 38 ta murojaat kelib chiqqan. Ushbu murojaatlarning barchasi ko'rib chiqilib, 22 tasi ijobiy hal qilingan, qolgan qismlariga tushuntirishlar berilgan. O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining joylardagi tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari tadbirkorlarni qiynab kelayotgan muammo va masalalarni aniq, shaffof, tezkor ravishda ko'rib chiqayotgani, ijobiy hal etayotgani kichik biznes va tadbirkorlikni jadal rivojlantirish, hududlarning iqtisodiy barqarorligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Bugun mamlakatimizda kechayotgan yangilanish jarayonlari xalq manfaatiga qaratilgan. Aholining bugunidan rozi bo'lishi va ertangi kunga ishonchini mustahkamlash ko'zlangan. Mahallabay ishlash tizimi asosida odamlarning hayotiy ehtiyojlari o'rganilyapti, ularni qiynab kelayotgan masalalarni hal etish choralari ko'rilyapti. Mavzuni O'rta Chirchiq tumani misolida davom ettiramiz. Davlatimiz rahbari tomonidan berilgan topshiriqqa asosan Hisob palatasi, Iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda Respublika Agrobank vakillari, tuman mutasaddilari va sektor rahbarlaridan iborat ishchi guruhlar salkam 149 ming aholi istiqomat qiladigan hududda mahallabay ishlarini olib bordi. Birinchi navbatda tumanda mahallabay tizimini tashkil etish bo'yicha Hisob palatasi, tuman iqtisodiyot kompleksining vakillari hamda Respublika tijorat banklarining mutaxassislari jalb qilindi. O'rganishlar davomida 492 ta muammo va masalalar aniqlanib, 154 tasi joyida hal etildi hamda qolganlari sohalar bo'yicha taqsimlandi va tuman yo'l xaritasi loyihasiga kiritildi. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda tumanning 62 ta mahallasidagi 402 ta oila temir daftarga kiritilgan. 27448 nafar ayoldan 2298 nafari ayollar daftariga, hududdagi 25485 nafar yoshlardan 1211 nafari esa yoshlar daftariga kiritildi. Bu daftarlardan o'rin olgan aholi vakillarining muammolarini birma-bir hal etish choralari ko'rilmoqda. Bugungi kungacha daftarlarga kiritilgan oilalardagi 2029 nafar aholi bandligi ta'minlandi. Yoshlar daftariga kiritilgan 401 nafar yosh esa tadbirkorlik qilish istagini bildirdi. Sektor rahbarlari mahalla faollari xonadonlarni o'rganishda davom etishmoqda. 2 sektor hududidagi Uyg'ur mahallasi Yomg'irchi ko'chasida joylashgan 53 uyda Ergashevlar oilasi istiqomat qiladi. Ma'lumot uchun, hudud aholisi asosan dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Oila boshi Nurali Ergashev mavsumiy ishchi. Oiladagi ayollar esa tomorqada bozorbob mahsulotlar yetishtiradi. Temir daftarda turuvchi xonadon egalari mutasaddilarga issiqxona qurishda ko'mak kerakligini bildirishdi. Bahorning bir kuni yilga tatiydi deganlardek, issiqxonada ertaroq ish boshlash imkoniyati mavjud. Imtiyozli kredit asosida ularning muammosi hal etildi. Dariha Ergashova oilasi daromadini oshirib, temir daftardan chiqishni, besotxli issiqxonani yanada kengaytirishni maqsad qilgan. Sam yanvar oyi ustalar kelib qurish boshladi uje. Ishlash qulay, yaxshi ekan, issiqxona bo'lgan, bar bemor olchida dorilar ham sepib yurasiz. Ani klyonkani ochib, unaqa ishlar yo'q. 6 oygacha faqat foizini to'laymiz. 6 oydan keyin o'sha pulni o'zini summani o'zini to'laymiz. Ravon yo'llar bu insonlarning ham vaqtini ham naqdini tejaydigan unsurlardan biri. O'rta Chirchiq tumanining Uyg'ur mahallasi hududidamiz. Bu yo'llar ochig'ini aytganda ancha yillardan beri qarovsiz holatda edi. Respublika ishchi guruhining o'rganishlari natijasida aynan mahallabay yurishlar, ta'mirlash ishlari boshlandi. Mana ko'rib turganingizdek, bir necha bosqichdan iborat shag'allashtirish va asfaltlashtirish ishlari boshlab yuborilgan.
Ma'lumotlarga ko'ra, bu yo'nalishda 23 ta mahalla o'rganildi. 36 ta ta'mir talab ko'chalar, ya'ni 68,1 kilometr yo'llar aniqlandi. O'rganishlar davom etmoqda. Qorasuv daryosidan tegishli ruxsat asosida maxsus texnikalar yordamida qazib olinayotgan shag'al yuk mashinalariga ortilgach, o'ydim chuqur bo'lib ketgan, hatto shag'al ko'rmagan ko'chalarga yo'l oldi. Tumanning Toshloq mahallasidagi Navroz ko'chasi tez orada ravon yo'lga aylanishi uchun mutasaddilar bel bog'lashgan. 2021-2022 yillarda jami 23,3 milliard so'm mablag' hisobiga 10 kilometr asosiy hamda 21,1 kilometr ichki yo'llarni qurish va rekonstruksiya qilish ishlarini olib borish rejalashtirilgan. Infratuzilmaning yana bir tarmog'i elektr energiyasi. Bu ham o'rganishlarda duch kelingan muammolardan biri. Boyovul mahalla fuqarolar yig'inida yoshini yashab bo'lgan simyog'ochlar beton ustunlarga almashtirilmoqda. Ayni paytda ko'chalardagi elektr tarmoqlari ham yangilanyapti. Aholining ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda qo'shimcha transformator o'rnatildi. Tuman bo'yicha 2021 yilda 57 kilometr tarmoq yangilanishi, 16 ta transformator hamda 700 ta tayanch ustuni o'rnatilishi rejalashtirilgan. Shuningdek, elektr energiyasi bo'yicha tumanda 10 ming dona elektr hisoblagich keltirilib, ularni o'rnatish ishlari izchil tashkil qilindi. Tabiiy gaz bo'yicha esa tumanga qo'shimcha 2,5 mingta elektron hisoblagich yetkazildi. 70 ta brigada tashkil etilib, 1232 ta hisoblagich o'rnatildi. Shuningdek, hududlardan aqlanayotgan masalalar tezkor hal etib borilmoqda. Jumladan, Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'ini binosi gazlashtirib berildi. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim sohasiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Sababi ertamiz egalari bugun har tomonlama barkamol bo'lib voyaga yetishlari lozim. Shu asnoda eng chekka hududlarda ham markazlardan qolishmaydigan ta'lim maskanlarini tashkil etish ishlari birdan bo'lsa-da susaygani yo'q. Raqamlarga e'tibor qaratsak, tumanda 2017 yilda 8800 nafar bog'cha yoshidagi bolalarning 2700 nafari, ya'ni 30,2% qamrab olingan bo'lsa, 2020 yilda bu ko'rsatkich 11,4 mingga yetdi. 2020 yilda qurilishi boshlangan, foydalanishga topshirish arafasida turgan 7-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti ham fikrimiz isboti. Hudud ahli uchun katta sovg'a bo'layotgan bu muassasada bolajonlarning har tomonlama rivojlanishi, o'qib o'rganishi uchun barcha imkoniyatlar hozirlanmoqda. Tez orada bu rang-o-rang xonalarni bolalarning shirin kulgusi tutadi. Bahorning ilk bayrami go'zallik timsoli onajonlarimiz Munisa ayollarimizga bag'ishlangan. Tuman mutasaddilari bayram munosabati bilan ularni tabriklash maqsadida yangi tashkil etilgan tantanalar zaliga taklif etishdi. Sektor rahbarlari yig'ilganlarni bayram bilan tabriklab, ularga esdalik sovg'alarini topshirishdi. Ijtimoiy ko'makka muhtoj temir daftar, ayollar daftariga hamda yoshlar daftariga kiritilgan opa-singillar hamda tuman faollari munosib tarzda taqdirlandi. Shu bilan birga hududdagi barcha mahalla fuqarolar yig'ini uchun kompyuter jamlanmalari topshirildi. Tadbir san'atkorlar ijrosidagi kuy-qo'shiqlar bilan davom etdi. Ayniqsa, el suygan xonandalar, raqs dastalarining chiqishlari mehmonlarga, turmush tashvishlari, hayot sinovlaridan toliqqan ayollarimizga ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Davom etamiz. Har kim o'z uyida halovat topadi. Oila jamuljam bo'luvchi qo'rg'onning borligi, qalblar birdek intiluvchi maskanning mavjudligi aslida baxt. Chinakam bunyodkorlik maydoniga aylangan yurtimizda zamonaviy, qulay, ko'p qavatli uylarning qurilish jarayonlarini kuzatib, minglab oilalarda ana shu baxtni his etishga umid va ishonch katta ekanligini anglaymiz. Muxbirimiz Farg'onada kechayotgan qizg'in jarayonlardan reportaj tayyorlagan. Bu oydaning Dodxoh mahalla fuqarolari yig'ini o'ramiga kelsangiz, bu maskanda ulkan qurilish maydonchasini ko'rib hayratda qolasiz. Urbanizatsiya jarayonlari qishloqqa ham yetib kelgani aynan shu hududda bor bo'y bastini ko'z-ko'z qilmoqda bugun. Bu oyda tumanda ham aholi soni o'sishi bilan uy joyiga ehtiyoj ham ortishi tabiiy. Bugungi kunda mana shu qurilish jarayoni Dodxoh massivida 234 ta xonadon, Qoratepa massivida 108 xonadon, Begilar massivida 120 ta xonadon va holanki 2019-yilga hisoblaganda 5-6 barobar ko'p uylar quryapmiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Farg'ona viloyatidagi xalq qabulxonasiga o'tgan yil davomida 27 mingga yaqin murojaatlar tushgan bo'lsa, ularning deyarli 10%ini bevosita aholining uy-joy ta'minotiga ega bo'lish bo'yicha orzu istaklari tashkil etadi. Shuning uchun ham endilikda aholi vakillariga uy-joylar qurib berilishi va ta'minlanishida jamoatchilik nazorati o'rnatilib, qurilayotgan inshootlarning narxlari sun'iy oshirilmasligi bo'yicha ham doimiy kuzatuv tashkil qilinadi. Prezidentimiz takliflari xalqparvar komissiya tashkil etilishi mo'ljallanib, uni ichiga deputatlar, jamoatchilik vakillari kiritilyapti. Endigi vazifamiz xonadon-xonadon yurib, fuqarolarimizni muammolarini yanada chuqurroq o'rganish. Ya'ni kim o'g'il uylaydi,
kim uylangan o'g'illarini boshqa xonadonlarga chiqaradi. Umma yurtda xotirjamlik uni boshida vatani borligi bilan belgilanadi. Mazkur uy-joylar Ko'hnaqo'qonning Baqachorsu massivida bo'y cho'zmoqda. Qurilish tashkiloti sohada uzoq yillardan faoliyat ko'rsatib kelayotgan korxona bo'lgani sabab, mana bu 98 kvartirali va 6 qavatli uy hududga o'zgacha bir tarovat olib kiryapti. Tez kunlarda uning foydalanishga topshirilishi, kvartiralar kalitlari esa o'z egalariga berilishi kutilyapti. Ko'rgan bo'lsangiz, elektorda muhtaram prezidentimiz har birta uylarni 1 kvadrat metr 4 milliondan oshmasin deb aytishdi. Bizning qurilishimiz ham qanaqa shu klaster hisobida o'zimizda shebin shag'al qum ishlab chiqarishimiz hisobiga uylarimiz arzon. Bundan 3 yil avval davlatimiz rahbari milliy parlamentimizga yo'llagan murojaatnomasida ilk marotaba ma'nan eskirgan uylar o'rnida yangilarini barpo etish, bu bilan urbanizatsiya jarayonlarini yanada jadallashtirish haqida aytgan bo'lsa, buning hosilasi endilikda o'z bo'ybastini Qo'qonda ham ko'rsatmoqda. Ayniqsa bu jarayonlar endi oddiy insonlarni rozi qilishdek, orzu istaklar bilan mushtarak tarzda olib borilyapti. Bugun yoshlar masalasi alohida e'tibor markazida ayniqsa navqiron avlodning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, band bo'lmagan yigit-qizlarni kasb yo'naltirish orqali ishsizlar sonini kamaytirishga erishyapti. Bu yo'nalishdagi amaliy ishlarni Uchtepa tumani misolida tahlil qilamiz. Ma'lumot o'rnida Uchtepa tumani aholisining jami 42344 nafarini yoshlar tashkil etadi. Shundan 160 nafari yoshlar daftariga kiritilgan. 41597 nafar yigit-qizning bandligi ta'minlangan bo'lsa, 750 nafar yoshlar hamon ishsizlar ro'yxatida. Umuman olganda bugun tumanda istiqomat qilayotgan har bir yosh e'tiborga olinib, ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, muammolariga o'z o'rnida yechim topish va mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasblarga yo'naltirish bo'yicha kompleks dastur ishlab chiqilib, amaliy choralar ko'rilyapti. Ayniqsa bugun xotin-qizlar bandligiga ko'maklashish masalasi dolzarb ahamiyat kasb etyapti. Xususan Sevara Boymatova ham o'zi yosh bo'lishiga qaramay mo'jazgina tikuvchilik sexi ochdi. Korxonada 5 dan ortiq yosh qiz va ayollar ish bilan ta'minlangan. Hozir 4 ta shogird bilan ish faoliyatimni o'rganyapman. Hozirgi kunda parda, ko'ynaklar, har xil yaxstuvlar zakazga qarab, mijozlarning ehtiyojiga qarab har xil mahsulotlar ishlab chiqaryapmiz. Keyingi manzilimizda ham bizni yosh tadbirkor yigit qarshi oldi. Ko'rinishidan u qadar katta bo'lmagan korxonaning suhbatdan so'ng aniq bo'lishicha, ishlab chiqarish hajmi ancha yuqori ekan. Korxonada Germaniya texnologiyasi asosida o'ziga xos dizaynga ega mebel jihozlari, eshik va romlar ishlab chiqariladi. Bu yerdagi ishchi xodimlarning aksariyatini ham yoshlar tashkil etadi. Ulardan birini suhbatga tortdik. Mana shu yerga kelganimga bir oy bo'ldi. Avval ishsiz edim karantin sababli. Mana kelganimdan buyon ustozim Sharofati bilan ko'p narsani o'rganib oldim. Mebel sohasiga keladigan bo'lsak, mebel sohasini chuqur o'rganib, kelajakda o'zim ham biznes tochka ochishga harakat qilaman. Belgilangan imtiyozli kreditlardan foydalanib, hozirgi kunda korxonamizni ancha kengaytirdik. Hozirgi kunda o'rtacha 20 kishi ishchi kuchimiz bor. 20tadan 18tasi yoshlar tashkil etadi. Yana bizlarda qo'shimcha ishlar talab bor. Yana bir o'rtacha bir 10 kishi, 10 ta yoshlarni ishga olishga imkoniyatimiz bor. O'zining tadbirkorlik faoliyatini boshlamoqchi bo'lgan yoshlarda oyiga 2 marta kurslarimiz ham bor. Seminar o'tkazilib, qanaqa ish boshlanadi, nima qilinadi, ustoz shogird dasturi asosida, misol uchun ustalarimiz bor, mutaxassislarimiz bor, bepul o'rgatiladi, shogirdga qo'yiladi. Bundan tashqari tumanda bandlik masalasi bilan bir qatorda maktab o'quvchilarining darsdan keyingi bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish ham alohida e'tibor markazida. Jumladan biz tashrif buyurgan maktabda kitobxonlik, sport, tikish va bichish qolaversa, fan to'garaklarining doimiy faoliyati yo'lga qo'yilgan. Shuningdek, tumanda trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishga mo'ljallangan korxona ham bo'lib, maskanda import o'rnini bosuvchi eksportbop kiyimlar tikiladi. Shu sexga 5 yil bo'ldi. 5 yil davomiga ishlab boraman. Ishimni yaxshi ko'raman. Mana shu stanovlarning sifatiga qarab, materiallar sifatiga qarab, epigrid material chiqaramiz. Shuningdek, tuman aholisining bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish, bahoriy kayfiyat ulashish maqsadida gala-konsert o'tkazildi. Dastur hududda istiqomat qilayotgan yoshlar, ayollar, umuman olganda 15 mingdan ortiq tomoshabinni bir yerga jamladi. O'zbek estradasining yorqin yulduzlari tomonidan kuylangan diltortar taronalar kechaga o'zgacha fayz bag'ishladi. Judayam zo'r bo'ldi.
Ama kursan, düdeyem zor. Buna kadar burada kop barışın haklıymaz. Kafiyat verede, kuvvet verede. Ama kursan bana da elbette. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, poytaxtimizning barcha tumanlari bo'ylab yoshlar bilan yangicha tizim asosida ish tashkil etilyapti. Albatta, bu kelajak egalarining munosib kamol topishlari, jamiyatga daxldor shaxs sifatida shakllanishlarida muhim ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi razvedkachilari bir necha yillardan buyon o'z mutaxassisliklari bo'yicha xalqaro miqyosdagi musobaqalarda zafar quchib kelmoqdalar. Jumladan Kembriya patruli, xalqaro armiya o'yinlari, Altin o'qi kabi nufuzli tanlovlarda erishilgan g'alabalar fikrimizni tasdiqlaydi. Mazkur ro'yxatni yana bir marta yangilagan harbiylarimiz Toshkent xalqaro aeroportida tantanali ravishda kutib olindi. Pokistonda o'tkazilgan xalqaro musobaqada munosib qatnashib, birinchi o'rinni egallagan O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi harbiy razvedkachilar jamoasi mamlakatimizga qaytib keldi. Sovrindorlar, mas'ul ofitserlar, harbiy xizmatchilar, g'oliblarning yaqinlari tomonidan tantanali ravishda kutib olindi. Ushbu musobaqada 24 fevraldan 3 martga qadar Pokiston Islom Respublikasi, Shri-Lanka, Turkiya, Iordaniya va O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi harbiy razvedkachilari ishtirok etdi. Qozog'iston, Hindiston, Marokko, Indoneziya, Tojikiston davlatlari vakillari esa kuzatuvchi sifatida qatnashdi. Razvedkachilarimiz Pokistonning issiq va qiyin sharoitlarda aloqa tayyorgarligi, harbiy topografiya, otish va tibbiy tayyorgarlik, maxsus signallar berish va optik vositalarni qo'llash bo'yicha nazorat mashg'ulotlarini bajarishdi. Bahslar davomida xorijiy armiyalar mutaxassislari tomonidan O'zbekistonlik harbiy xizmatchilarning intizomi, jangovar shayligiga yuqori baho berildi. Albatta Pokiston o'zini hududida o'tkazyapti musobaqani. O'zini harbiy xizmatchilar ishtirok etyapti. Ancha tayyorgarlikka ega. Shunga qaramasdan bizga yaratib berilayotgan sharoitlardan, imkoniyatlardan unumli foydalanganmiz. Shuning mevasini mana Pokiston Islom Respublikasida ko'rdik. Bizga yuqori baho berishdi. Sababi 70-80 km tog'lik, o'rta past hududlikdagi bo'lib o'tgan musobaqa har bir me'yor bajarish nuqtasida hakamlarni o'zi sizlar mezbon davlatning jamoalaridan ham kuchlik tayyorgarlik ko'rgan ekansizlar. Har bir me'yorni topshirsa, ulardan tez, ulardan sifatli hamda ulardan ko'ra yaxshiroq bajaryapsizlar deb aytgan, ta'kidlashib o'tdi. Yakuniy natijalarga ko'ra O'zbekiston harbiy razvedkachilari shohsupaning 1-chi pog'onasini egallagan bo'lsa, Turkiya 2-chi, Shri-Lanka vakillari 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Yildan yilga rivojlanayotgan milliy armiyamiz saflaridagi ana shunday bahodirlarga bundan keyingi faoliyatlarda ham zafarlar tilaymiz. Bu sizga taqdim etmoqchi bo'lganlarimizning so'ngisi edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.